alaykum aziz do'stlar, Imkon TV kanaliga xush kelibsiz. Agar kanalda yangi bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar, chunki juda ham oz qoldi 1000 ta bo'lishimizga. Qanunni biz bugungi videoda boshladik. Bir aloqaga chiqaman. Biz haqiqatan ham Jumanazar aka aytgan tarilkani ko'rdik. Haqiqatan bor narsa ekan. Yo'lda Alfabetda 567-chi sayyorami bu? Mendan navsharoq. 20-tasi qiz ekan, 100-tasi o'g'il ekan. 120-ta farzandimiz bor, demak 120-ta. O'shani olib ko'rsatish uchun olib borgan ekan. Hammasini tanishtirishdimisiz? Tanishtirdim. Bular sizga qanday munosabat bildirishdi? Yo'q, u munosabatni qo'yaverasiz. Mana shu borganimda tanishtirmasdan turib. Bunisi uyog'imdan quchoqlaydi, bunisi buyog'imdan quchoqlaydi. Endi pasmanki ular. Ularning necha yosh? Ular hozir 28 bo'lsa, yoshini aytgani yo'q. Lekin meni mo'ljalimda o'sha borib kelgan davrim o'rtasida 28 yil bo'ldi. Jonga tegdi omad shu Jumanazar aka. O'zga sayyoraga telefon qilamiz shekilli javob qildi. Ayo. Alfabetda 567-chi sayyorami bu? Mahalla komitetini mumkinmi? Mahalla komiteti deyman, mumkinmi mahalla komiteti? Gaplashmasak bo'ladimi? Assalomu alaykum. U qanaqa bu endi? Hoji aka, bizda hoji aka deyiladi. Yoshi katta odamlar. Qanaqa bu endi, hoji aka? Ha, Jumanazar haqida-da, Jumanazarni olib ketinglar bo'ldi, Jumanazar akani olib ketinglar endi. Ha, yerda vahima bo'lib ketdi, hamma yoqda internetda portlab ketdi. Odamlar qo'rqyapti. Qachon bizni kechasi kelib Samarqand yo'lida olib ketib qolar ekan deb. Unchalik emas, olib ketinglar endi. 20 ta qizi bor ekan, 100 ta o'g'li bor ekan, yetim bo'lmasin. Olib ketinglar endi. Shu iltimos, yerliklardan iltimos qilyapmiz. Aka, hoji aka. Maylimi? Ha, mayli, rahmat, rahmat. Bo'pti. Что же вы, ребята? Пустили. Bularning hammasi hazil azizlar albatta. Shunchaki hazil video qildim. Mana bir pastda kommentariyada so'kib tashlamanglar. Yosh katta odam ustidan kulyapsanmi bu deb. Shunaqa kommentariya bo'ldi. Bundan oldin qo'ygan videoyimda Gakras Jumanazar aka haqida. Bu odam ustidan kulmayapman. Qolgan blogerlar ham menimcha kulmayapti. Bu odam o'zi kulyapti. Shunaqa kommentariyalarni o'qidim. Videoga kelgan kommentariyalarni. Ko'p odam daje ishonmayotganlar ham bo'lyapti-da. Shu narsa rostmi? Shu narsa bo'ldimi deb. Nimaga deganda bu odam shunaqa chatga tushuntirib qo'yapti. Как будто shu borib kelganda, shu yo bo'lmasa shu bitta ssenariyni o'qib chiqib aytib berayotgandek bo'lyapti. Bu narsaga fikrim bo'lmagan, bu aniq narsa. Nimaga deganda, hozir bilasizlar 21-chi asr ilm fan rivojlangan asrda yashayapmiz. Agar Marsdan bu kichkinagina bir shunchalik tosh tushsa ham butun dunyo biladi. Chunki 24 soat bu narsani kuzatib boradigan o'zlarini apparat, o'zlarini shunga o'xshagan narsalari bor. Endi to'g'risini bunchalik tushunmayman. Shu uchun bu narsa bo'lmagan narsa, o'zidan to'qigan, o'zidan ichidan to'qib, yo'q qandaydir tush ko'rib, endi bu odamni endi ruhiy bir kasal bu narsaga chiqara olmayman, nimaga deganda
sözlerini toşuna toşuna çöntürgür yaptı. Tüşkörgen ya ki bir tanılıştı koklagen de, tanılıştı koklagen. Köprak tanılıştı koklagen ya o şey deyip ben yaplardan. Çünkü ben şuna adamlarda davol edin ya, hususiyet örgənib geldim de yaptı. Bu demek ki, nümen, damla vardı. İsmi esimde yok. Şunaqa gaplarız dostlar, bayana hozir Cuma Nazar aka Toshkent shahrida, hozir Toshkent shahrida mening yurtim telekanalida menimcha shu to'liq dastur ishlanib, intervyu to'liq intervyu olinadi. Yaqinda Instagram sahifasida ko'rib qoldim, haliga qiz bor edi-yu, intervyu olgan qiz. Shu qiz to'g'rilar Toshkent ketayotganini shu videoda ham topsam agar qo'yaman, uni ham ko'rasizlar. Mana ko'rishlar mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli hududiy muxbirlar. Mana biz internet qahramoni Juma Nazarota bilan birgalikda Toshkent tomon yo'l oldik. Xudo xolasa soat 12 da poytaxtda bo'lamiz. Ishxonada bizni kutinglar va biz boramiz. Balam, bo'ldi de endi. Shunaqa gaplar aziz do'stlar. Endi kim nima qilsa o'ziga qiladi, tanishni xohlabdi, mayli tanilsin. Kommentariyada bir narsani so'rardim, so'kinmasdan to'g'ri yozinglar, chunki harakat qildim shu sizlarga yaxshiroq bir video qilishga. Keyingi vloglarda ko'rishamiz xudo xolasa. Imkon TV kanalini kuzatishda davom eting va albatta like bosib, kommentariy yozing. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, chunki 1000 bo'lishimizga ozgina qoldi. Sizlar bilan shoh ergashib bo'ldi. Keyingi vloglarda ko'rishguncha xayr. Oh. Alıyoruz. Karan gözüm vermedi. Karan gözüm vermedi. Ва алейкум ассалам. Стрижешь? Конечно, да. Как? Нормально, ты как? Да? Что-то давно тебя тут не было. Раза да, я домой ездил. Ну что? Киргиз. А ты киргиз? Вообще на киргиза не понял. Ну, узбек из Киргизии. А. Слушай. Что, сам как? Да, потихоньку.